Üstaki, bu üye kança gış ketken? 40 min tağış ketti. Vassası, tosun, loybos, tom, strapel, tom, şipir, kokul günce 50 min sümden kokuldu. Tomlar kanaka yapılıyor mu? Tosun da mı? Ne de yapılıyor? Tomları tosun. Hop. Tepeleri strapel. Aha. Sasneden. Torluydu. O kanaka torluydu yani kanaka. Tupuğdu. Turpoğdu. Alaka ne bu saçı? Ne deyildi? Rastlı olsun. Rastlı olsun ciddi aşağıda. Fundamentler ağır içinde 100 bin lira yap bizim. Metal adına. Şipir olmazsa. Tünike bu saçı. Onunla kanaka hesaplanadı. Tünike ne kvadratı gibi pül verirlerdi. Ha, kvadratı. Bana sahne görünüşü. Şimdi tolu ro içkerler yekirip. Sadece abzorunu kıversek. Assalomu alaykum. Gazini bos kanalini muntazam ravishda kuzatib borayotgan aka ukalar. Bugungi videomiz uprek to'g'risida bitta ikkita savollar bo'ladi. Mana shunaqa uprekdan chiqaring. Aka, va bir oldin chiqargan ekansiz degan savollar bo'lgani uchun pishig'ishda bo'lgan. Hozirgi kunda 26 ming dollarga sotilibdi. I nechta g'ish ketdi? Net soti boshidan oxirigacha aytib beramiz va qulayliklarini, shart-sharoitlarni aytib beramiz. Hovli 4 sotidan iborat ekan, 6 xona ekan, u chekkadagi xonasini agar bo'lib bo'lsa 7 xona bo'lishi mumkin ekan. Shularni imkon qadar sizlarga ma'lumot beramiz. Tepasi oddiygina shipirdan bo'lgan, to'liq boshidan oxirigacha pishiq g'ishtdan bo'lgan uyni sizlarga obzorini qilib beramiz. Hovlimizga kelsak mana maydonchasi bor, ya'ni zelenin, nariyoqda mashina qo'yadigan joyi bor. Undan tashqari hamma yoqqa qulayliklar zo'r, pishig'ishdan iborat uy. Keyin bu uy yonma-yon qurilgan ikkita uydan iborat ekan. Bu uy bunisi ham bor, bunisi ham bor. Hozir biz mashinasini obzor qilib beramiz. Xo'p, bo'lmasam videomizni boshladik. Ustaka, bu uyga qancha g'isht ketgan? 40 ming g'isht ketdi. Aha. Hozirda kunga 350 so'mdan urdi. Demak, hozirgi kundagi narxi, bu noyabr oyidagi narxi bir dona g'ishti, ya'ni 350 so'mdan uryapsizlar. Ha, to'g'ri loyda. Ha, to'g'ri loyda. U qanaqa to'g'ri loy degan qanaqa? Tupoqda. Turpoqda. Alaqa nima bo'lsa-chi, nima deyiladi? Rastlar o'zi to'g'risi. Rastlar o'zi jicha oshadi, uni mehnatchi ko'payadi, to'g'rimi? Men bilishim bo'yicha. Xo'p, g'isht nechi bilan tushgan hozirgi kunda? Hozirgi kunda narx. Kunda 700 50 so'm ashna atrofida kelyapti. Xo'p, 750 so'mda kelyapti. Yozda olib qo'ygan yaxshimi g'ishtda, yo'q qishda olgan yaxshimi? Endi u zo'ot ishlashiga bog'liqda, o'shunga qarab turib narx navosi ko'tarilib yo tushadi. Endi bu narsa deyish qiyin. Xo'p, buni poni noldan o'zing qurib berganmisizlar? Ha, noldan o'zimiz. Bitonlar necha pullardan tushgan? Bitonlar. Fundamentlar hozir kunda 100 mingdan quyyapti bizim. Metr adam. 100 ming so'mdan. Ha. Xo'p, fundament nima u nechiga necha bo'ladi fundament 100 ming so'mligi? 1 metrga eni 40 bo'ladi. Ha. Birga biri. Ha. Birga 1 metrga 1 metr bo'ladi. Ha. O'sha 100 ming so'mdan. Eni 40 bo'ladi, o'sha 100 ming so'mdan. O pilon payalardan tashqari bu addenni hisoblanadi. Zinalar, zinalar addenni. Zinalar metri o'sha 100 ming atrofida quyiladi. Ya'ni 100 ming atrofida quyiladi. Podval ham bormi keyin aka? Podvali bor. 8 metrga, 4 metrlik podval. Podvalni ko'rsatamiz. Xo'p, bundan keyin anu nimalarichi? Tomlari qanaqa yopilgan? Bu to'sindami, nimada yopilgan? Tomlari to'sin. Xo'p, tepalari strapel. Aha. Sasnadan. Aha. Nimasi? Shipper. Shipperda. Xo'p, vassadan boshlaydik. Vassa necha pul yopyapsizlar? Vassa deyiladimi? Vassasi, tosin, loybos, tom, strapel, tom, shipir qoqilguncha 50 ming so'mdan qoqildi. U qanaqa 50 ming so'mdan, kvadratimi, nimasi? Har bitta dona shipiriga 50 ming so'mdan. Ha, demak, mana devor ko'tarilgandan keyin tepa ochiq holatda, demak, boshidan oxirigacha shu tomni yopib berishlaring 50 ming so'mdan bir dona shipir hisoblanadi. Masjidga 160 ta shipir ketdi. 160 ta shipir. Shipir olmasa, tunika bo'lsa-chi, unda qanaqa hisoblanadi? Tunikani kvadratiga pul beriladi. Ha, kvadrati. U necha puldan bo'ladi u? Kvadrati 50 ming atrofida bo'ladi. 50 ming atrofida bo'ladi. Mansabiga qarab, agar mansab ko'p bo'lsa, narx ko'tariladi. Agar mansab yo'q bo'lsa, o'sha 50 mingdan qo'yib beriladi kvadrat. Shipir narxi necha puldan hozir kunda? Hozir kunda 50 mingdan qo'yib shipir. Yo'q, o'zi narxi shipirda o'zi. Shipirda o'zining narxi 52 mingdan hozir bozorda shunaqa narx. 52 mingdan narx shunaqa. Xo'p, biz berolmagan savollardan hali qiziqarli, biz aytolmagan joylarda bitta yana nimani qo'shib ketsak bo'ladi?
Endi mana sesma poyezlar qo'yilgan. Battdan sesma poyez yo'q, oldi perimichkan o'ziga sesma poyez qo'yilgan. Oldin o'ziga qo'yilib to'g'ri, sababi ayni ko'pligiga, ochiq joy ko'pligiga, to'g'rimi? O'shani hisobigami? Ko'tarish yo'q, oldiga sesma poyez qo'yilgan. Xo'p, siz yog'och bo'lsa yorilib ketadi, nimalar, tepalar, o'shuni hisobiga beton. Endi og'ir yuk turibsa tepasida o'zi. Betonlarda o'sha metrini 80 mingdan qo'yib berilgan. Sesma poyez 80 mingdan. Nechiga necha bo'ladi? Qanaqa qo'yiladi? Hozir 35 ga 40 bo'lgan. Boy 35. Ha, boy 35, eni o'sha qirol razmerida 40. Demak, 1 metr necha puldan bo'ladi? 80 ming so'mdan qo'yib beriladi. 80 ming so'mdan qo'yib beriladi. Nechanchi qasib? Bittadan foydalanadi. Qirg'izlikmi, qazaqbicha deyishadi. Yo'q, yasin sementdan foydalanadi. Necha foizli? 400 markali yasin foydalanadi. Necha puldan olinadi aka? Qopigami yo kilosiga olinadi? Qopiga olinadi. Hozirgi kunda o'sha qopi tonnasi 840 ming. 840 ming so'm. Tonnasi. Bir tonnasi. Hozir necha tonna ketgan aka taxminan mana shu uyda o'ziga? Sizda bormi aka? Yo'q, tonnasi esimizda yo'q. Taxminan. Gidida 15 tonna ketadi. 15 tonna ketadi. 15 fadvali bilan hisoblagan. Ha, fadvali bilan. Kilosi qanchadan endi u? 850 mingda tonnasi. 850 so'mda. 850 so'mda. Bir kilosi. Bir kilo. Xo'p, endi aka mana shunaqa uyda hozir necha sotida aka bir? 4 sot. 4 sotida necha xona bo'ldi hozir? 7 xona. 7 xona. 2 ta hammomi bor. 2 ta hammomi ham. 2 ta hammomi bilan. Necha kunda bitirib chiqetiladi aka? Misol uchun deylik, mana sizlarga zakaz keldi. Xuddi shunaqa qilib qurib bering deydi olmasa, noldan top mashinada holatga kelgungacha necha kun vaqt ketadi aka o'rtacha? 2 oyda ketadi. 2 oy hisobda ketadi. 2 oyda bitadi. Bu brigada ko'p bo'lsa ham yo oz bo'lsa ham necha kishi bilan endi kishiga hisoblaganda. Endi hamma ishlashiga bog'liq. Misol biz o'zimiz 2 oyda qilamiz. Nechta brigada, nechta odam? 7 kishi. 6 kishi, 7 kishi 2 oyda noldan qurib chiqasizlar. Xo'p, puli necha pulga tushdi? O'rtacha rasxod taxmini. Masjidga yeridan tashqari gidada 20 ming dollarga ketsa ketdi. Mana shu 20 ming dollarga shu tikka holati bo'lib turibdi. Hali asosiy pul yig'on joylari ham endi ham kelyapti. Swap va u ichida akfalar katta pul oladi. Asosiy eshiron pul oladi, akfa ko'p pul oladi, to'g'rimi? 40% 50% hisobda bitta hisob deyilsa bo'ladi. Bu hozir ha. Qolganini endi gaz, svet, suv hammasi endi ketadi. Ha, gaz, suv, svet eshigining tagida bor, uni montaj qilib ulab oladi. Qolgan endi rasxodini misol o'zi uy egasi sarfiga qarab turib narxnomasi ketaveradi. Xo'p, usta aka endi suvaqni ham muzay qilaverasizlar-a? Yo'q, suvaqni qilmaymiz, odam topib beriladi. Necha pulda ishlashyapti hozir aka kvadrati? Kvadrati agar ishi tekis zo'r bo'lsa ketadi 20 mingdan. Kvadratini, ha, kvadratini qilib berishadi. Pishiq g'ishti o'zi yeganmikan ular yo xom g'ishtga hammi? Uni farqi yo'q, kelishga bog'li, duvolni tekisligiga qarab narxnomasi ko'tarib tushiriladi. Anaqaga urvinga olib berishgani qimmatroq bo'ladi, oddiy suv arzonroq bo'ladi aka. Endi o'q devorga bo'lsa yengilroq berishadi. Bu imoratniki haligi atkos ko'plikni hisobiga qimmatroq. Ha, o'sha hisobiga 20 mingdan qilib berishadi. Agar o'q devor bo'lsa 15 mingdan ham qilib berishsa kerak. Xo'p, endi aka xonalarimizni razmerlarini bir qator tanishtirib o'tkazsak, proyektlar haqida qisqacharoq qiziqadi xonalar uchun bir tanishtirib o'tkazsak. Nechiga necha? Fadvali 4ga 840. Aha. Mana bu xonani endi xolasa bitta katta zal qilsa bo'ladi yoki ikkita xona qilib olsa bo'ladigan sharoit bor. Aha. Va 4 metrga 840 bu zal. Bo'y nimalandligi 3 metr. 3 metr bo'y balandligi. Bu tarafchi, bu taraflarichi? Mana ham o'shna 4 metrga 840 bitta zal bor. Uni bitta yonida spaniya xonasi bor, spaniya xonani ichida bitta yana o'zini hammomi bor. Bu bo'yi necha bo'ladi? Uzunligi mana shu hozir turishi mana shu uzunligi qancha bo'ladi? Uzunligi hozir 840. 840. Uni bo'yi balandroq, 820. Mana demak, chap xona endi hammom ekan-da, demak. Ha, shu spaniya xonani ichida o'zida bitta dushovoy bor. Ha, bo'pti. Keyingi xonalarni ko'rsataylik-chi. Keyingi mana yana xona bor. Hop. Bu ikkinchi xo'jalikka moslashgan. Aha. Bu xonamizda bitta mana oldida zali bor. Ha. Eshitaydi. Unga kirganda bitta spaniya xona bor, nima detski xona bor. Ro'para debda spaniya xona bor. Spaniya xonani ichida ham o'zida o'ng qo'lda xona, dushovoy bor. Dushovoy turibdi. Bu xonamizni eni zalimiz aka. O'sha 4 metrga 4,5 metr. Aha. Narigisi ham o'sha 4,5 metrga
4 metr zal. Mayda detski xonamiz 2.5 metrga 360. Nima? Detski xonamiz bor. Hammomimiz osha 1.5 ga 2 metrmi? Hammom bor. Bo'ldi, rahmat sizga. Akalar, mana sizlarga imkon qadar uyni proyektini ko'rsatdik. Mana sahna ko'rinishi. Endi to'liqroq ichkariga kirib, sizlarga obzorini qilib bersak. Mana ichkarilari, ko'rinish holatlari, agar kimgadir qiziq bo'lsa, bexijolat mana bu yerda mehmon, ya'ni yotoqxona bo'ladi. Mana bu tarafi bo'lsa dushovoy bo'ladi. Kichkinagina dushovoy qilib qurib qo'yilgan ekan. Endi bu tarafiga o'tamiz. Bu tarafiga o'tsa, mana bu ham endi oshxona, ya'ni bu ikkinchi hovli, ikki xonali, ya'ni ikkita aholi yashaydigan qilib qurib qo'yilgan ekan. Ana endi bu tarafiga o'tamiz. Bu taraf ham xuddi shunaqa mehmonxonasi. Mehmonxona deyman, uzr so'rayman. Yotoqxona va dushovoy. Endi bu yerda aytib o'tganimizdek, boshida aytib o'tganimizdek, bu yerda ikkiga bo'lsa bo'ladi, ya'ni podvalli. Bu yerda bo'lib qo'ysalaring, kichikroq mehmonxona bo'ladi yo bo'lmasa kattagina turaveradi mehmonxona. Endi u odamni o'ziga bog'liq. Endi bu uyni orqa tarafini, ko'rinish joyini ko'rsatib o'taman. Mana bunday qilib orqadan bu podvalga tushish joyi, podvalga tushish joyi. Endi mana orqa tarafi ko'rinishi. Mana orqa tarafda qo'yxona qilasizmi, nima qilsangiz ham joy tashab ketilgan ekan. Juda zo'r holatda. Mana proyektda zo'r pishirishda imkon qadar sizlarga ma'lumot berdi. Albatta, yoqsa kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib, bittadan like bosib qo'ysalaring biz xursand bo'lamiz. Robot kirish joyi. Endi ikkinchisini ham imkon qadar sizlarga video qilib ko'rsatib beramiz. Akalar, yoqqanmiz albatta, bittadan like bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Bizdan uzoqlashmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.